kichik biznes vakillarining 90% o'zini korxonasida hisob-kitob uchot tizimini joriy qilish to'g'risidagi fikrga aynan shu sarlohamizda ko'rsatgandek javob qaytarishadi. Menga kerakmi o'zi? Bugun shu haqida gaplashamiz. Boshladik. Ishlab chiqarishim unchalik katta emas. Xodimlarimni barmoq bilan sanab chiqarsam bo'ladi. Kontragentlarimni hammasini o'zim yaxshi bilaman deb javob berish o'ylashadi. Menga hisob-kitob bilan bog'liq ortiqcha sarf-xarajat va bosh og'rig'i nima kerak? Bu kabi bahonalarni juda ko'p eshitaman. Eshitganman. Lekin 2-3 oy o'tmay aynan shu ishbilarmonlar o'z korxonalarini bankrot deb e'lon qilishadi, yopib yuborishadi. Ayrimlarida kassaviy razryevlar yuzaga keladi, qolganlarini skladda odgruzka bo'yicha tushunmovchiliklar kelib chiqadi. Uchinchilari esa xodimlari bilan mahsulot va pastavchiklar oldidagi qarzdor bo'lib qolishadi. Mana bir necha yil o'tdi-hamki, ular hali ham qarzini to'lasha olmayotgan bo'ladi. Buni sababi esa kerakli hisob-kitob o'z vaqtida yuritilmagan edi. Ongli ravishda ish tutuvchi ishbilarmonlar ham bor albatta. Ular hisob-kitoblarni Excelda yuritishadi. Ularning fikricha, raqamlar hisobi uchun bu aynan kerakli vosita. Ular kuni bilan har bir to'lovni, har bir jo'natilgan mahsulotni atmetka qilib yurishadi, deylik soddaroq aytganda. Ammo bir kun kelib formuladagi arzimas bir xatolik ularni butun mehnatlarini yuvorishiga sabab bo'lib qolishini unchalik bilishmaydi. Yo bilganlar ham bor, bunaqa o'piti borlar ham bor. Excel juda ishonsiz va ko'p mehnat talab qilyaptimi? Yaxshi, unda boshqa variant ham bor. Dong'i ketgan adiniz. Ammo u ham benuqson emas. Birinchi navbatda dastur juda qimmat. Kichik biznes uchun ba'zida u haqiqatdan ham qimmatli qiladi. Ayrim holatlarda foydadan ko'ra zarar ham keltiradi desak ham bo'ladi. Ikkinchidan, Adines katta funksionalligi bilan juda mashhur. Ammo aynan shu uning asosiy nuqsoni ham deb desak bo'ladi. Agar sizning korxonangiz unchalik katta bo'lmasa, ortiqcha harakat va operatsiyalar shart emas. Birgina yagona to'lovni aks ettirish uchun Adinesda siz 2-3 ta hujjat to'ldirishingizga to'g'ri keladi. Vaqtni juda shubhali ravishda tejashish yo'li, to'g'ri emasmi? Uchinchidan, Adinesda ishlash uchun sizga malakali xodim kerak bo'ladi. Uni mehnatlari esa muntazam ravishda munosib taqdirlanib turilishi ham lozim. Bu esa yana sizni zimmangizda qo'shimcha sarf-xarajatlarni yuklaydi. Bitta bir fikr xayolimizdan o'tadi. Agar hammasi shunchalik murakkab va loyqalashgan bo'lsa, undan voz kechish kerakmi-ken degan fikr ham kelishi mumkin. Ya'ni hisob-kitobdan ko'pchilik shunday fikrga boradi va hisob-kitobdan butunlay voz ham kechiboradi. Aytaylik, birinchi raqamli bir tadbirkor mato ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Boz ustiga u juda muvaffaqiyatli ish boshlaydi. Mijozlarini oqimi kuchayib borardi. Ishlab chiqarish hajmi kengayib boradi. Faqat ish haqidan darak yo'q edi. Abarot hajmi o'sib boradi, ish hajmi ko'payib boradi, shaxsiy daromad esa nolga yaqinlashib boradi. Hatto ish kamomatga ham qarab ketgan edi. Firma kamomatga yuz tutganida tan olgan tadbirkor ishlab chiqarishni yopishga qaror qiladi. Aslida foyda bor edi. Shunchaki pullarning asosiy qismi skladda va xaridorlarda osilib qolgan edi. Aynan shularga to'lovlar uchun rassrochkalar berilgan, ya'ni xaridorlarga. Biznesda pullar aylanardi, lekin egasigacha yetib kelmasdi. Agar kerakli hisob-kitob ishlari amalga oshirilgan bo'lganda, moliyaviy hisobotni olib ko'rish va pullar tabiiyki foyda ham aynan qatta yashirinib yotganini ko'rish mumkin bo'lardi. Yana bir misol, ikkinchi raqamli tadbirkorimiz etili maishiy texnika savdosi bilan ham shug'ullanadi. U munosib foydaga ega bo'lib kelayotgan edi, ammo nima deydi, mukammallikka cheklov yo'q deydi. U ishbilarmon ham agar sotuvlar hajmi ortsa, uning ish haqqi ham 2 hissaga ko'payishiga o'zini ishontiradi. Yetilgan gap otilgan o'q. Qildi ham. Sotuvlar hajmi o'sib o'tdi.
tushum ortib boryapti, lekin foyda ko'paymayapti. Tadbirkor sarosimaga tushadi. Ish 2 hissaga ko'paygandek, lekin qo'lga kiritilayotgan pul miqdori o'sha. Bunga kim aybdor? Lekin agar hisob-kitob olib borilsa, abarot hajmi oshgani barobarda sarf xarajatlar ham oshib borayotganini ko'rish mumkin bo'lardi. Faoliyat turi, tushum, xodimlar sonidan qat'iy nazar har qanday kompaniya uchun hisob-kitob muhim o'rin tutadi. Hisob-kitob hammasi nazoratda bo'lishi uchungina kerak emas. Asosiy maqsad biznes mulkdoriga kompaniyani yanada rivojlantirish imkonini beruvchi ma'lumotni yetkazib turishdan iborat. O'z vaqtida hisob-kitobni olib borish, ishonchli hisobotlarni shakllantirish, moliyaviy ko'rsatkichlarni hisoblash va samarali boshqarish biznesi to'g'ri yuritish demakdir. Agar siz hisob-kitobni bazaviy prinsiplari bilan yaxshi tanishgan bo'lsangiz, siz o'z kompaniyangizni osonlikcha boshqara olasiz. Siz tayyor raqamlarni qo'lga kiritasiz va biznesingiz o'sishi uchun kim bilan ishlash, kimga to'lash va pullaringiz qayerdaligini tushunib turasiz. Har bir biznes agar hisob-kitobli yuritilsa, ancha sodda va tushunarli bo'lib qoladi. Xo'sh, agar Excel juda ishonchsiz, Adines juda murakkab va qimmat bo'lsa, qanday qilib hisob-kitob yuritish mumkin degan savol bo'lishi mumkin. Bizda bu masalaga yechim bor. Bizani Money Manager dasturimizda maxsus kichik biznes uchun ishlab chiqarilgan va sizni barcha ehtiyojlaringizni inobatga oladi. Hisobotlarning barcha turlari bitta dasturda bo'ladi. Omborxona hisobi. Zapaslaringizni tartibga keltirib olasiz. Muntazam yuzaga keladigan yetishmovchiliklar va yana ham qo'rqinchlisi o'g'riliklardan qutulasiz. Odgruzkalarni optimallashtiring va ko'proq foyda olishni boshlaysiz. Finansiy uchotingiz. O'z pul mablag'laringizni kuzatib borasiz. To'lovlaringizni nazorat qiling. Qarzdorlarni o'z foydangizga boshqarishni boshlaysiz. Va nihoyat, boshqaruv hisobi. Tahlil uchun ishonchli ma'lumotlarni olib turing. Ko'rsatkichlarni hisoblaysiz va aniq raqamlar asosida samarali qarorlar qabul qiling. Ichki hissiyotlarga berilmang. Money Manager hisobining yuritilishi yanada ko'proq pul topishingizga yordam berishiga shubha qo'yasizmi? Keling bir hisoblab ko'ramiz. Yana misol uchun, konditsioner sotuvi bilan shug'ullanuvchi kompaniya ikkita A va B savdo shoxobchalarini aytaylik baxtli egasi hisoblanadi. Birinchisi, ya'ni A shoxobcha haftasiga 15 ta mahsulot sotadi, ikkinchisi 35 ta. Ularning hisobini yuritmagan mulkdori har bir shoxobchadan qancha konditsioner sotilayotgani to'g'risidagi ma'lumot qiziqtirmaydi. U faqat bir haftada 50 ta konditsioner jo'natganini biladi, daromad foydasini olib, tinch yashashda davom etyapti. Money Manager paydo bo'lishi bilan, kiritishi bilan hisob-kitobning barcha turlari joriy etilishi vaziyatni butunlay o'zgartirdi. Endi mulkdor teng shartlar, ya'ni xodimlar soni, mahsulot narxi, oxirgi narxlarda B shoxobchasi A shoxobchadan ko'ra 2 hissa ko'p foyda keltirishini ham ko'rishni boshladi. Bu nima uchun bunday holat ro'y berayotgani va vaziyatni qay tarzda to'g'rilash mumkinligini o'ylab ko'rish uchun mulkdorga imkon berdi. Sabablari turlicha bo'lishi mumkin. Ya'ni beparvo xodimlar, do'konni joylashuvi yoki ruschasiga proxodimis deyiladi, shu do'konni oldidan odamlarni o'tishi. To'g'ri boshqaruv vositasida xodimlarni ilhomlantirish, sotuv shoxobchasini yanada o'sha proxodimisni kuchli bo'lgan joyga ko'chirish, foyda kamroq bo'lgan shoxobchada turli aksiyalarni tashkil etish mumkinligini anglatdi. Natijada ikkala do'kon haftasiga 35 tadan konditsioner sotish boshladi. Sotuvlar 40%ga foydasi bo'lsa, 1.5 hissaga ko'paydi. O'sdi. Bor yo'g'i sotuv shoxobchalari bo'yicha detallashtirish talab qilingan edi xolos. Va dastur shuni imkonini beradi. Biznes qanday bo'ladi? Kamomatlimi yoki gullab yashnaydiganmi? Bu faqat sizga bog'liq. Money Manager esa har qanday kompaniyani tartibga solishga ko'maklashadi xolos.
Bu sizi muvaffakiyetiniz ve katta daromad sari yo'ldagi bebaho yordamchingiz desigan bo'ladi. Kam bo'lmaydi shunday deb aytadigan bo'lsa. Bugungi sizlar bilan suhbat qilmoqchi bo'lgan temam shu edi. Savollaringiz bo'lsa, dastur bo'yicha savollaringiz bo'lsa, albatta bizga murojaat qilinglar. Kommentariyalarda dastur qiziqtiradi yoki menga shaxsiy lichkamga chiqib Telegram orqali yozinglar, dastur qiziqtiradi deylar. Biznesingizni bir solishtirib ko'ring. Albatta demo versiyalarimiz bor, ularni ham bir ko'ringlar. Bizga o'zimizni qo'yotgan ishimizni shu YouTube'da chiqib gapirayotganimizga yo shu dasturlarimizni tadbirkor uchun foyda deb bilamiz. Birinchi o'rinda va sizlardan ham bizga shu narsada ko'maklashishga yordam berasizlar degan umiddamiz. Salomat bo'linglar, rahmat.